Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Biz yana bitta obyektimizda ish boshlanib ketdi. Ko'rib baho beringlar, hali to'liq bitgani yo'q. Travertin bo'lmay devorlar tayyorlab, travertinni sep oldik. Endi baholasa polirovkalar boshlanadi, 3D'lar bo'ladi, baholasa. Ko'rib baho berasan, yana bitta video obzor qilamiz. Ama bu taraflarda da tayyorlab qo'yganmiz. Shilpovkaga tayyor turibdi. Daholasa. Ama joyini ozgina polirovka qilib ko'rdik. Bir sloy polirovka bo'lgan. Bitkendan keyin daholasa bitta obzor qilamiz. Lesiga yaltirashga ham berdim. Sloy panelovka ikki sloy lak bo'ladi. Mana xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar.